Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun 2-aprel, kunimiz peshanba kuni. Mana pavloniya daraxtimiz, bu tajriba daraxtimiz. Oldin aytib qo'yib, agar ozroqqina so'zimni o'rtalariga ruscha qo'shilib ketsa, oldindan uzr so'rayman. Adabicha gapirmasam ham uzr so'rayman. Qisqasi, mana pavloniya daraxti. Yaqinroq oling, Rustamxon. Xo'sh. Bu pavloniya daraxtimiz tajriba uchun ekilgan. Buni asosiy plantatsiyalarimiz bizda 3 xil joyga bor. Xo'sh. O'shulardan bittasi mana bu pavloniya daraxti. Hammasini har xil sharoitda ekkanmiz. Mana bu pavloniya daraxti o'tgan yili 22 mart kuni suqilgan mana shu tomir qalamchalaridan. 22 mart kuni suqilgan. O'shandan beri bir marta faqat saraton payti bir marta sug'orilgan. Xo'sh. Keyin undan tashqari mana shu qancha desam mana shunchalar bo'ldi-da, endi shundan sal uzunroqdir, masalan 2,5 metrdir. O'shanday holatga tayidan kesib tashladim. Qani yana ko'karar ekanmi shuni? Qanday holatda joni qattiq ekan deb qani ko'karar ekan. O'sha avgust oyidan beri yana mana shuncha o'sida qishgacha mana hozir yana bahor bo'ldi. Yana mana shu gullash arafasiya. Qisqasi men nima demoqchiman? Daraxt haqiqatan ham joni qattiq, haqiqatan ham zo'r, любой sharoitga ko'nikadi degan shunaqa daraxt ekan. Endi hozir biz hozir mana shu tomir qalamchalarini olib, qani bitta mana shu tajriba qilingan pavloniyadan necha dona qalamchi chiqadi, shuni bilmoqchi biz. Qisqa avval unda qilib aytganga. Hozir endi mana boshladim, mana qozishdi. Hozir mana shuncha mana shuncha qozsam ham mana hozir tomir qalamchalarini hammasini oldik, sarishta qildik. Daraxtni xo'sh, daraxt to'liq qovla oldik. Biz kichikroq qovlaymiz desak, yo'q, kattaroq. Mana shu diametri 1 metr bo'ladi, o'rtacha olingan. Mana o'rniga yana o'zidan yana pavloniya ekib qo'ydik. Bitta ichida mana ikkita qilib ekib qo'ydik. Mana tomir qalamchalari ko'rsangiz mumkin, mana o'sha bitta pavloniyadan hozir bu eng kamida shuncha chiqdi, chunki bu daraxt bir marta sinni, bundan xabarlaringiz bu boya aytgan edim. Xo'sh, undan tashqari bu sug'orilmagan. Lekin mana bu yer yaxshi yer, hovlini yeri, normal yer hisoblanadi. 50 ta chiqdi qisqasi bitta pavloniyadan 50 dona. Mana shunaqa, mana har xili bor. Mana bular qalin. Mana bular eng ingichkalari. Mana farqi shunchalik bo'lgan bilan, lekin hammasidan chiqaveradi. Shunchalik beor narsa bu. Endi mana shu tomir qalamchalarini mana shularda hozir 1 oyda ichiga yerga suqish kerak. 1 oyda ichiga yerga suqish degani 1 oyda ichiga yerga suqsa tezda unib chiqadi. Bu mana qalamchalarda, tomir qalamchalarda bilmayman endi bir 60% suvmi shunchalikda, endi to'liq suv bo'lyapti. Mana shunday qisqasi. Endi hozir bu tomir qalamchalarda bir donasini mi yoki bir 10 donasini mi bir qilib taroziga qo'yib, 10 donasi o'rtacha o'rta hisobda necha gram kelishini ko'rsatamiz. O'sha pasilka qilib yuvorish. Mana hozir tomir qalamchalarini hammasini olib keldik. Bizning maqsadimiz mana shu taroziga o'lchab o'rtacha bittasini og'irligini chiqarishlik. Mana hozir o'lchaymiz. Shu yaqinroq olib keling. Mana tarozimiz, taroziga сразу tosangini olish uchun mana qilsak, сразу 0 bo'ladi. 0 bo'ldi. O'rtacha mana shu tomirdagi o'rtacha desek 17 gram chiqdi. Mana bular qalinlari. Mana buni og'irligini esa 50 gram. Qarang, shunchalik katta farq qiladi. Ya'ni mana bularning og'irligi undan ham kamroq. O'rtacha 5 gram mana bu. Mana endi hozir mana shu yerga 50 dona tomir qalamchalar bor. Hammasini birga o'lchaymiz. O'rtacha og'irlik kelib chiqadi o'shanga. Сразу qo'yaylik, videoni o'chirmasdan turib. Şimdi 50
bana hazır. Tak. Bana tarozayı kursatın. 1 kilo 244 gram. Çıktı. Bu narsani bize o'sha har xil obuslardan olmoqchi bo'lgan odamlarga dastavka qilish uchun shu narxni o'zini chiqarish maqsadida mana shu ishni qildik hozir. 1 kilo 244 gram. 1 kilo 250 gram o'rtacha 50 donasi. Mana shuni chiqibdi. Bular usi.